Ichidagi nima, sochmi? Sizlar bilan hozir parikli shokolad tayyorlaymiz. Необычный shokoladlarimiz tayyor. Endi xo'jayinim ishdan kelsalar bo'ldi. A few moments later. Adasi, bugun o'z qo'lim bilan shu desangiz дубайский shokolad tayyorladim. Sen E? E, yeb ko'rasizmi, keling. olib kelchi. Bas. Men. Qayerda bo'ladi? Uyimnikida qilamiz. Yemay turing, siz отзыв ingizni videoga oling, qanaqa chiroyli anaqa nimasi tayyorlaganim, qanaqa shirin tayyorlaganim. Hayajonlanib ketyapman. Qani bitta baho beringchi. Voy, ular ishlamayapti. Voy beb. Billahi, ichidagi nima, sochmi? E, boshqa qiladigan ishing yo'qmi? Ishtiring shunaqa ishlaringni. E, Qo'lim aynitording, qoch. Tovuqni oyog'ini menga solib berganingiz esingizda yo'qmi, tovuqni oyog'ini? Uni yuvib tozalaganman o'zi. Men ham yuvdim parikni.